ma'nosi nima qahhorni ma'nosi nima vadud e, ismini o'tdik varishni o'tdik masalan bularni lug'obiy ma'nolarini aytdik ikkinchisi olloh taologa bu ismlar qanday ishlatiladi hozirgi bugungi o'rganadiganimiz al vahidul ahad ismlari olloh taologa qanday ishlatiladi bunda ibn qayim rohimulloh aytgan ekanlarki al vahidul ahad degani olloh subhanau va taolo yolg'iz o'zi rububiyatida va ulug'iyatida yolg'iz o'zi degani ya'ni kim, eger, ise, demek, vahid, bu nima degani alloh taoloi rububiyati degani alloh taolo qilayotgan ishlar alloh taolo yaratishligida yolg'iz o'zi degani kim agar yaratishda olloh taoloni sherigi bor desa demak ollohu vahid allohu ahad demadi bu odam allohni vahid va ahad degan odam alloh taoloni rububiyatda sherigi yo'q deb bilish kerak rububiyat o'zi nima degani rububiyat degani alloh subhana va taoloni o'zi bajarayotgan ishlarni biz rububiyat deb tushunamiz olloh bajarayotgan ishlar olloh nimalarni bajaradi olloh yaratadi olloh rizq beradi olloh taolo butun koinotni boshqaradi yomg'irlarni yog'diradi barakani olloh beradi olloh o'ldiradi olloh tiriltiradi mana bu ishlarni hammasi koinotda nima bo'lyapti mana o'simliklar o'syapti inson tug'ilyapti inson qariyapti har kuni biz o'zgarish bo'lyapti har kuni bir o'zgarish kimdir qamaladi e deb qolasiz eshitib kimdir qamoqdan chiqadi e alhamdulillah qamoqdan chiqib ketibdi bugun deymiz kimdir musibatlanadi kimdir tug'iladi kimdir o'ladi kimdir kasal bo'libdi desangiz kimdir shifo bo'libdi shifo topibdi deb eshitamiz mana bu o'zgarish nimadan bitta narsaga dalat qiladiki bu koinotni egasi bor va shu egasi o'zgarish beryapti degani o'zgartiryapti degani albatta alloh taolo o'zgartiradi bu koinotdi alloh taolo bir holatda qo'yib qo'ymaydi bu ollohni sunnati bu biz mana shu narsaga iymon keltirganmiz har kuni bir yangilik bo'ladi albatta o'zimizda ham o'zgalarda ham hech qachon bir xil turmaydi bir kun boy bo'lsangiz bir kun kambag'al bo'lasiz faqat bizni suyanchig'imiz birdan bir suyanchig'imiz olloh robbil alamin bo'ladi demak bu alloh taolo rububiyati degani olloh rububiyatida yolg'iz degani ollohu ahad degani alloh taolo robligida bir o'zi degani bir o'zi degani uni na sherigi bor na uni yordamchisi bor na maslahatchisi bor na bir shafoat qiladigan gap o'tadigani bor hamma tomondan olloh taolo yolg'iz o'zi degani shuning uchun ham agar shu ma'no insonga singsa bu nihoyatda tavhidni aslisi bu biz bu narsaga e'tibor berishimiz kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni de mana e, shu ruhiyatda tarbiyalaganlar qur'on ummatni mana shu ruhiyatda tarbiyaladi o'n uch yil davomida rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkada davat qilgan paytlarida shu ma'no haqida suhbat ketgan shu ma'nolar haqida faqat boshqaruvchi olloh biz ollohga o'zimizni topshirganmiz mana shu olloh uchun biz jonimizni beramiz mana shu olloh uchun yashaymiz shu ollohni aytgani aytgan degani degan bo'ladi shu olloh robbim o'tir desa o'tiramiz tur desa turamiz mana shuni o'rgatdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lmasa vahiy kelgandan keyin bir qancha paytlar namoz farz bo'lmadi namoz rasululloh payg'ambar bo'lganlaridan keyin meroj yettinchi yilida merojga chiqqan bo'lsalar o'shanda vojib bo'ldi ungacha namoz ham yo'q ro'za madinaga hijrat qilganlaridan keyin bo'ldi ro'za zakot madinaga hijrat qilganlaridan hijratni ikkinchi yilida bo'ldi rasululloh payg'ambar bo'lganlaridan o'n besh yil keyin islomni rukni bo'lgan namoz rukni bo'lgan ro'za zakot bular yo'q edi lekin nima bor edi o'sha asosiy narsa olloh taologa aqida tavhid olloh taologa suyanish olloh taologa bog'lanish ana shuni o'rgatdilar rasululloh salalohu alayhi va ta'lim tarbiya <laughs> mana shu bilan boshlandi ummatda mana shu kishilar rasululloh tarbiyalagan odamlar aytaylik o'n uch yil davomida rasululloh solallohu alayhi vasallam tarbiyalagan odamlar keyin madinaga borganlaridan keyin madina ahli rasulullohni butun xursandchilik bilan kutib oldi butun madina ahli islomga kirdi musulmon bo'ldilar minglab odamlar musulmon bo'lib ketdi endi masalan kim ayta oladi bir aytuvchi ayta oladimi rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'n uch yil makkada qilolmagan ishlarini bir yil madinada natijasi zo'r bo'ldi deb yaxshi bo'ldi deb kim ayta oladi biz bu o'lchovni bu e, mezonni qanday qilib aytishimiz mumkin savol tushunarlimi masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'n uch yil makkada mehnat qildilar haligi aytganda qonga bilanib mehnat qildilar desak ham bo'ladi umuman rasululloh sollallohu alayhi vassallamga olloh taolo ya qum fa anzir ey o'ralingan kishi turing ogohlantiring degan buyruq keldi rasululloh o'rnilaridan turdi o'lganlaricha qaytib o'tirmadilar to'xtamadilar hech qachon to'xtamaganlar qavm qarindoshlarni ogohlantirdi qavm qarindoshi bo'lmasa boshqalarni boshqalarni agar makka ahli qo'ymay qo'ysa chekkadan kelgan odamlar kabani ziyoratga kelgan har bir odam bilan uchrashardilar har bir odam bilan uchrashib uni da'vat qilardilar qavmlarga qabilalarga borib da'vat qilardilar menga yordam beringlar men ollohni dinini yetkazayin sizlarga jannat bo'ladi evaziga deb hujjatni qoyim qilardilar qiyinchilik ustiga qiyinchilik rasululloh sollallohu alayhi vasallam juda qattiq qiyinchilikda sahobalar qancha qiynalib mana ammor ibn yosirni ko'zini oldida ota onasini qiynab o'ldirishgan namoz o'qib tursalar ustlariga axlatlarni olib tashlashardi ertalab tursalar eshiklariga axlatlarni yopishtirib tashlagan